Yana bahar keldi. Yana olamda ajib bir go'zallik, ajib bir bayon. Men seni kuylayman shu ulug' damda, ulug' yelkadoshim, muzaffar hayot. Qizg'aldoq bargidek uchar dildan g'am. Toshqinlar kiradi qalbimga manim. Navro'zing muborak bo'lsin ushbu dam. Mening O'zbekiston dilbar vatan. Assalomu alaykum vatandoshlar. Mana Navro'z bayramlariga yetib kelibmiz. Hammalarni chin yurakdan Navro'z bayramingiz bilan muborakbod aytaman. Yanagi yaxshi tilaklar qilib, yanagi shu Navro'z bayramiga yetib kelishguncha tinch omon bo'laylik. Vatanlarimiz tinch omonlikda bo'lsin. Yurtlarimiz tinch bo'lsin. Hammamiz o'z niyat maqsadlarimizga Alloh taologa yetkizsin. Bir duo qilaylik yaxshi niyatlar bilan. Amin. Ey poki parvardigor olam, 18 ming olamni yo'ldan bor qilgan o'zingsan. Tinch salomat yetkizganingga shukr, ko'rsatgan kuningga berdan shukr. O'zingga hamd sanolar bo'lsin. Vatanlarimizda tinch omonlikda didor ko'rishaylik. Yaxshi kunlarda, yaxshi savollarda o'zing ko'rishtirgin. O'zingga hamd sano shukronalar bo'lsin. Allohu akbar. Kelding Navro'z, chechaklar barq urib, keldi Navro'zim. Don dunim, osh nonim ham rizq-u ro'zim.
Jahonga tik boqqan sen qora ko'zim. Xush kelding Navro'zim, dillarga hamdam. Bizning quvonchlardan quvonsin olam. Nega chaman istamas yantoq Sahrosidan kelmaydi beri Axir qumsar yongan shu avloq Ne qilsa ham uning vatani Nega chaman istamas yantoq Sahrosidan kelmaydi beri Axir qumsar yongan shu avloq Ne qilsa ham uning vatani Shu bir